بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت ان شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم جماعت بگونگ جمعه معروزامزنین mavzusi ijtimoiy tarmoqlardagi xatar haqida bo'ladi. Hammamizga ma'lum, bugungi kunda axborot vositalari, axborot texnologiyalari juda jadallik bilan rivojlanib kelyapti. Albatta, bu texnologiyalarning rivojlanishi siz bilan biz musulmonlar qolaversa butun insoniyat uchun foyda keltirishi, hayotimizni yengillashtirishi uchun xizmat qiladigan texnologiya hisoblanadi. Lekin Alloh taoloning bizga bergan son-sanoqsiz ne'matlarining ichida ba'zi bir ne'matlar ham yaxshilikka, ham yomonlikka ishlatsa bo'ladigan ne'matlar bo'ladi. Bugungi kunga suhbatimizni mavzusi bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar ham, xususan internet tarmog'i yaxshilik uchun foydalanilsa ham bo'ladigan, yomonlik uchun Alloh asrasin ishlatilsa ham bo'ladigan ana shunday ne'matlarning biri hisoblanadi. Albatta, inson salomat bo'lishligi uchun u oziqlanayotgan narsalar ne'matlar halol pokiza bo'lmoqligi, uni sog'lom hayot kechirishiga ta'sir qiladigan asosiy omillardan hisoblanadi. Shuning kabi insonning dunyo qarashi, uni ilmiy saviyasini asosi ham u olayotgan manbani tozaligiga, yaxshiligiga bog'liq bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu ne'mat internet bugungi kundagi axborot vositalari bizni ilmi ma'rifatimiz uchun xizmat qilishligi kerak aslida. Uzoqni yaqin qilishlik uchun, insonlarni bir-biri bilan muloqotini yengillashtirish uchun xizmat qilishi kerak. Lekin bugungi kunda afsus, bu ne'mat insoniyatni, musulmonlarni zarari uchun ham ishlatilib turibdi. Foydasidan ham bahramand bo'lib turibmiz mana O'zbekiston musulmonlari idorasini internet sahifasidan, savol-javob sahifasidan alhamdulillah ko'pchiligimiz foyda olib turibmiz. Endi o'sha ikkinchi tarafi, zararli tarafidan biz o'zimizni qanday saqlashimiz kerak degan mavzudagi suhbatimizni davom ettiramiz. Bu tarmoqlarda anchagina xatarlar bo'lib, mana shu xatarlarni ba'zilarini sanab o'tamiz va birgalikda o'rganamiz. Xatarlardan biri, birinchisi yolg'on va asossiz xabarlarni tarqatish. Hozirgi globallashuv davrida eng asosiy muammoga aylangan illatlardan biri yolg'on axborotlardir. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda turli asossiz ma'lumotlarni tarqatish, turli bo'xtonlar va uydirmalarni urchitish holatlari ko'payib, ko'plab uchramoqda. Ayrim soddadil musulmonlar mana shunday uydirmalarga ishonib, yolg'on va bo'xtonga sherik bo'lib qolmoqdalar. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi. Astaghfiru billahi ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ey mu'minlar, agar sizlarga biror fosiq kimsa xabar keltirsa, sizlar haqiqiy ahvolni bilmagan holingizda biror qavmga aziyat yetkazib qo'yib,
keyin qilgan ishlaringizga pushaymon bo'lmasligingiz uchun u xabarni aniqlab tekshirib ko'ringiz. Hujurot surasining 6-oyat. Mana bu oyatdan ko'rinib turibdi, biror xabarni eshitganimizda xabar keltirgan kishi bizni nazdimizda ishonchli odam bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha xabarni tekshirib olishimiz zarur bo'ladi. Xususan bugungi kunda bu internet tarmog'i butun dunyodan keladigan xabarlarni bizga yetkazadi. Albatta biz ishonadigan maslahatlar bo'ladigan bo'lsa, u xabarlarga ishonamiz. Lekin biz tanimagan joydan kelgan xabarni tekshirib olishligimiz lozim bo'lar ekan. Odamlardan eshitgan narsasini surishtirmay gapiraverish gunoh ekanligi haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, İmam Müslim, İmam Abu Davud'la Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet qilgan hadisde şundaydı merhamet qildilar. Kafa bil mar'i ismen en yuhaddisa bi kulli ma sami'. Kişiga gunoh bo'lishi uchun eshitgan narsasini gapiraverishining o'zi kifoyadir. Ya'ni nimani eshitsa, mana shunaqa bo'ldi deb gapirishlik ham gunoh bo'lishiga kifoya qiladi ekan. Ba'zi bir hadislarda uni yolg'onchi bo'lishiga kifoya qiladi deb ham kelgan. Shuning uchun eshitgan narsamizni avvalo maslahatini tekshirib, undan keyin iloji bo'lsa, uni bir o'zimiz ya'ni mantiq tarozisiga ham solib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ba'zi bir holatlarda ishonchli ya'ni maslahatlardan ham ularni xatosidan shunaqa xabarlar kelishi ehtimoli bor. Shuning uchun eshitgan narsasini gapiravermaslik mana shunday gunohkor bo'lishlikni oldini oladigan bir tadbirlardan hisoblanar ekan. Mana o'zimizda ham yurtimizda yaqinda bir hodisa bo'ldi. Ya'ni Farg'ona vodiysida ba'zi bir imom xatiblar ro'molni yechtirayotgan ekan, shu bilan mashg'ul ekan degan xabar tarqab qoldi. Albatta bunday xabarlar ahyon-ahyon tarqab turadi. Ya'ni inson bor, insonni xato qilishligi bor. Lekin biz mana shunday xabarlarni eshitganimizda o'sha xato asosida tarqagan xabarni tekshirib ko'rishga harakat qilishligimiz kerak bo'ladi. Albatta bizni ideyorimizda hozir bunaqa holat yo'q bo'lishi ham mumkin emas. Xususan dinni xizmatida turgan kishilardan bu kabi holatlarni sodir bo'lishligi mumkin emas. Ana shu dinni xizmatda turgan insonlarga ham biz o'zgacha munosabatda bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Chunki ana dinimizni ta'limotlari mana shu odamlar orqali bizga yetib kelgan. Ularning ehtiromini qilmoqligimiz. Mana shunday holat bo'ladigan bo'lsa, ularni tarafini olishga ham harakat qilmoqligimiz kerak bo'ladi. Xatarlardan yana biri kishilarning sha'niga tajovuz qilishni avj olganligi. Eng achinarlisi, ko'pincha tarqatilgan yolg'on ma'lumotlar oqibatida insonning obro' va sha'ni toptalmoqda, ta'na toshlari otilmoqda. Shariatimizda qaytarilgan katta gunohlarga yo'l ochilmoqda. Shariatimizga ko'ra har bir musulmonning sha'ni va obro'sini to'kish, xuddi qonini to'kish yoki molini o'zlashtirish kabi boshqa musulmon uchun haromdir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan kelgan hadis sharifda shunday deyiladi. U zot sollallohu alayhi va sallam: "Lamma urija bi marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhas yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum." فقلت من هؤلاء يا جبريل قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم من أسمانجا olib chiqilganda bir qavmni oldidan o'tdim ularning misdan tirnoqlari bo'lib u bilan yuzlari va ko'ksilarini tirnashar edi men ey jibril bular kimlar deb so'radim shunda Jibril alayhissalom ular odamlarning go'shtini yeb, ya'ni ularni g'ibat qilib, obro'larini to'kadigan kimsalardir deb javob berdi.
Mana bu hadisdan ko'rinib turibdiki, kishilarni obro'sini to'kish, ularni sha'nini toptash juda katta gunohlar, gunohlar qatoridagi ishlardan hisoblanadi. Mana buni oqibati qanday bo'lishligini Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan bilib olamiz. Ya'ni oqibati, oxiratdagi oqibati juda xunuk holatda bo'lar ekan. Yana xatarlardan ijtimoiy tarmoqlar bugungi kunda fitnalarning makoni, fitnalar uyushtiriladigan makonga aylanib qoldi. So'nggi yillarda internet siyosiy kurashlar maydoni, turli xil manfaatli manfaatlarning kuchli quroliga aylanib qolmoqda. Har qanday to'siq, cheklov va taqiqlarni aylanib o'tishga moslashtirilgan ijtimoiy tarmoqlar bugungi kunda chinakamiga jilovlab bo'lmas kuchga aylandi. Terrorchi to'dalar, adashgan firqalar va boshqa buzg'unchi kuchlar ijtimoiy tarmoqlarning imkoniyatidan keng foydalangan holda odamlarni, ayniqsa yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashtirib, ulardan o'zlarining manfur maqsadlarda foydalanishmoqda. Jamiyatda nifoq chiqarish uchun hamda achinarlisi urush olovini yoqishga ham urinmoqdalar. Afsus bo'lsinki, bu qilinayotgan harakatlarni ba'zilari natija ham bermoqda. Mana arab davlatlarida bo'lgan qator arab bahori deb nomlangan holatlar asosan mana shu ijtimoiy tarmoqlar asosida shu orqali uyushtirildi. Bu Shimoliy Afrikadagi arab davlatlar, Misr, Liviya, Tunis, mana shu kabi davlatlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlarni qo'zg'alishga da'vat qilib, uni orqasidan mana shu holatlar yuzaga keldi. Bu holatlar asnosida ko'plab gunohsiz odamlar ham vafot topdi. Bu albatta achinarli holat. Aslida turli fitnalarni uyushtirish, insonlar o'rtasida adovat urug'ini sochish dinimizda eng katta jinoyatlardan biri ekanligi ta'kidlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Baqara surasining 217-oyatida shunday deb marhamat qiladi. Astaizu billah wal fitnatu akbaru minal qatl. Fitna esa qotillikdan ham kattaroq gunohdir. Shuning uchun ham Alloh taolo barchalarimizni turli fitnalardan va fitnachilardan doimo ehtiyot bo'lmoqligimizga chorlab, Anfal surasining 25-oyatida shunday deb marhamat qiladi. Astaizu billah wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Alloha shadidul iqob. Sizlardan faqat zolimlargagina xos bo'lmagan, balki hammangizga ommaviy bo'ladigan fitna azobdan saqlaningiz va bilib qo'yingizki, Alloh jazosi qattiq zotdir. Mashhur sahoba Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U zot aytadilar: "Inna shaytona la yatamassalu fi surati ar-rajul fi surati ar-rajul" فيأتي القوم فيحدثهم بالحديث من الكذب فيتفرقون فيقول الرجل منهم سمعت رجلا عارف وجهه ولا أدري ما اسمه يحدث. البتة شيطان بركش قيافسي كرب حلقة يلغم حديث ايتاد ولار فرقة لرقبول نادلار ulardan biri men yuzini taniyman u ammo ismini bilmaydigan kishidan hadis eshitdim deydi. Mana bu hadisda ham shayton odamlarni orasida fitna qo'zg'ashi doimiyligini bilib olamiz. Mana shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz tani, ya'ni ismini bilmaydigan odamimizni gapiga e'tibor bermoqligimiz. Ana shu gapirilgan gap to'g'ri noto'g'riligini bir tekshirib ko'rmoqligimiz lozim bo'lishligini o'rganib olamiz.
Yana xatarlardan biri mana shu ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri fatvo va qarashlarni tarqatilishi. Turli oqimlar o'zlarining manfur qarashlarini yoshlarning ongiga singdirish uchun ijtimoiy tarmoqlardan keng ko'lamda foydalanmoqdalar. Bu ham yoshlar umuman dindan, diniy ma'rifatdan yaxshi xabardor bo'lmagan kishilarni sof aqidadan og'ib ketishiga, fiqhiy mazhablar borasida noto'g'ri fikr va tushunchalarga borishiga sabab bo'lmoqda. Avvalo shuni aytish kerakki, islom ulamolari yosh avlodga ilmni tartib bilan o'rganishga alohida e'tibor beradilar, o'rgatishga. Ilm o'rganish dinni o'rganish demakdir. Ilmsiz odam hech qachon dinning maqsadini anglolmaydi. Qolaversa, diniy ilmlarni olishda, fatvo olishda shaxsiyatlar muhimdir. Internet orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali dindan, shariatdan gapirayotgan, lekin asli kimligi ham, kimdan ta'lim olgani ham noma'lum kimsalardan din olinmaydi. Chunki fatvo bu din demakdir. Shariatimizga ko'ra esa uni kimdan kim yetkazayotgani muhimdir. Shuning uchun mashhur tobi'in Muhammad ibn Sirin rahmatullohi alayh inna hadzal ilma din fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Bu ilm dindir. Diningizni kimdan olayotganingizga qaranglar deganlar. Imom Abu Lays Samarqandiy rahmatullohi alayh ilmni ishonchli zotlardan olish lozim. Chunki dinning ustuni ilm bilandir. Kishi o'zining jonini ishonadigan kishigagina dinini ham ishonib topshirishi lozim. Shuningdek, terrorchilar o'zlariga tegishli veb sahifalar va ijtimoiy tarmoqlarda shahidlik, jihod, hijrat, takfir, xalifalik kabi tushunchalarni buzib talqin qilish natijasida ayrim yoshlarni o'zlarining tuzoqlariga ilintirishga muvaffaq bo'layotganlarda achinarli hol albatta. Bu kabi targ'ibotchilar haqida hadis sharifda shunday deyiladi. Abu Zar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Inna ba'di min ummati aw sayakunu ba'di min ummati qawmun yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu halaqi على قيمهم يخرجون من الدين كما يخرج السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه هم شر الخلق والخليقة مندن كي أمتمدن يوكي مندن كي ينجي بولدگان أمتمدن قرآن أخغنده هو حلقم لردن أتميدگان ديندن خد كمان كماندن أخ چخدگان دك چكب كتب keyinga qaytmaydigan qavm bo'ladi. Ular odamlar va mahluqotlar ichida eng yomonlaridir deyilgan. Mana shu joyda yana eslatib o'tishimiz lozim, bu fatvo berish ham ulkan mas'uliyat. Buni faqatgina ana shunga ilmi yetadigan, malakasi bor odamlar, ulamolar fatvo berish bilan shug'ullanishlari lozim bo'ladi. Bu haqida o'tgan ma'ruzalarimizda ham aytib o'tdik. Salaf ulamolarimiz fatvo borasida juda ham ehtiyot bo'lishgan. Ya'ni fatvo berish o'zlarida ilmlari bo'lsa ham, fatvo berishdan o'zlarini saqlashgan, chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida fatvoga jur'atlingiz do'zaxga jur'atlingizdir deganlar. Shu nuqtai nazardan fatvo berishda juda ehtiyot bo'lishgan. Bugungi kunga o'xshab internetda o'tirib bemalol fatvo berish bu salaflarimizni tutgan yo'llardan hisoblanmaydi. Xususan bizning diyorimizda mana diniy idoramizni sahifalari ishlab turibdi. Musulmonlarning savollariga javoblar, fatvolar doimiy berib boriladi. Mana shu fatvolardan foydalanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana bir xatarlaridan fahsh va behayolikni tarqatish. Hammamizga ma'lum, ijtimoiy tarmoqlar mana shu narsaga to'lib toshayotibdi hozirgi kunda. Afsuski.
Bu albatta jamiyatni axloqini buzilishiga olib boradi. Bunda yoshi qarini farqi yo'q. Bu yaxshilik uchun xizmat qilish kerak bo'lgan vositalar mana bugungi kunda mana shunday fahsh uchun xizmat qilib turibdi. Musulmon odam mana shu holatda o'zini fahshdan asrashligi lozim bo'ladi. Bu kabi illatlar jamiyatimizda o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Bu illat katta yoshdagilar ham, o'rta yoshdagilar ham, axloqiy yoshlarni ham axloqiy buzilishiga olib kelmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda bir-biriga nomahram bo'lgan shaxslarning o'zaro nojo'ya suhbatlari oilalar o'rtasidagi ajrimlarga ham sabab bo'lmoqda. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi: "Astaizu billah kullil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. Zalika azka lahum innalloha khabirun bima yasna'un." Ey Muhammad, mu'minlarga ayting: "Ko'zlarini nomahram ayollardan quyi tutsinlar va avratlarini zinodan saqlasinlar. Mana shu ular uchun eng pokiza yo'ldir." Albatta Alloh ular qilayotgan sir sanoatlardan xabardordir. Salmon al-Farsi radhiyallohu anhu: "O'lib qayta tirilishim, so'ng yana o'lib yana qayta tirilishim, so'ng yana o'lib yana qayta tirilishim bir musulmon kishining avratiga qarashimdan yoki u mening avratimga qarashidan ko'ra yaxshiroqdir" degan ekanlar. Ibrohim ibn Adham aytadilar: "Botilga ko'p nazar solish qalbdan haqni tanish ne'matini ketkazadi." Albatta, hammamizga ma'lum, bu fahshdan yiroq bo'lishlik har bir musulmonni burchi hisoblanadi. Xususan mana bugungi kunda bu narsaga, ya'ni texnologiyaning rivojlanishi bilan bu narsalar hozirda har bir xonadonga kirib keldi. Telefon, mana internet har bir xonadonda, deyarli har bir xonadonning a'zosini qo'lida bo'lib qoldi. Yoshi qarida qo'lida telefon bor. Mana ijtimoiy tarmoqlar bo'lsin, undan tashqari mana Telegram shunga o'xshagan xizmatlar bo'lsa, siz xohlasangiz, xohlamasangiz ba'zi bir joylardan shunaqa narsalar kelib qoladi. Endi bu joyda hozir ko'p nimalarni eslab o'tyapmiz, xatarlarni. Shu bilan birgalikda foydalanish qanday odob, ya'ni ijtimoiy odob, ijtimoiy tarmoqlarda musulmon kishining odobi qanday bo'ladigan, qanday bo'lish kerak degan savolga ham javob berib o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Avvalo foydalanishda har bir narsani asosi niyat bo'lgani kabi ijtimoiy tarmoqlar bo'ladimi, internetdagi boshqa xizmatlar bo'ladimi, ulardan foydalanishda niyatimizni to'g'ri qilishimiz kerak. Ya'ni manfaat uchun, xayr uchun, dunyoni, oxiratni saodatiga sabab bo'ladigan narsa uchun foydalanaman degan niyatda bo'lishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin bugungi kunda mana hammamizni, ko'pchilikni chalg'itib turgan narsalardan bittasi ham mana shu internet. Ko'plab vaqtimizni shunga sarflab qo'yishligimiz bor. Hammada bor bu narsa. Hamma o'zining holatini o'zi yaxshi biladi. Shuning uchun bu holatlarda dinimizni ta'limotlariga amal qiladigan bo'lsak, hamma muammolarimizdan yechim bo'ladi albatta bu. Shuning uchun hadis sharifda kelgandek, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni deyiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat qilingan hadisda. Musulmon kishini islomini go'zalligi u uchun kerakli bo'lmagan narsasini tashlashligidadir deydi. Shuning uchun internetdan foydalanganimizda biz uchun kerakli bo'lgan, o'zimiz oldindan aniq maqsad bilan kirib foydalansak, mana shu narsalardan yiroq bo'lamiz. Ijtimoiy tarmoqlarning xatarlaridan yana biri ahli ilm, imom, ulamo kishilar haqida bo'xton uyushtiruvchi, ularni obro'sizlantirishga urinuvchi guruhlarning ko'pligi. Mana hozir ko'riladigan bo'lsa, albatta bunaqa
guruhlar ham bor. Ulamolar, imom domlalarni yaqindan tanimagan, ular haqida aniq ma'lumotga ega bo'lmagan kishilar mazkur bo'xtonchi guruhlarning ta'siriga tushib, so'zlariga ishonib, ulkan gunoh bilan g'ibat balosiga mubtalo bo'lmoqdilar. Hazrati Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma harramallohu an yughtabal mu'minu bi shay'in kama harramal mayta. Alloh taolo o'laksa go'shtini harom qilganidek, biror narsasida ayblab mu'minni g'ibat qilishni ham harom qildi degan ekanlar. Ijtimoiy tarmoqlar orqali dinimizga bo'layotgan zararlardan yana biri har bir yurtning peshqadam olimlarini tahqirlash, tuhmat bo'xton so'zlari bilan obro'sizlantirish, ularni nifoqda, kufrda ayblashdir. Ularning bundan o'ylagan maqsadlari musulmon ommasini ilmiy rahbarsiz qoldirib, o'zlariga ergashtirish va boshqarishdir. Jundab radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimki birovni sharmisor qilsa, Alloh ham uni qiyomat kuni sharmanda qiladi. Kimki o'zgalarni qiynasa, Alloh ham uni qiyomat kuni qiynaydi deb aytganlar. Qalbidan din tashvishi, ummat g'ami o'chib, ishi faqatgina ulamolarning aybini qidirish, ularni g'ibat qilish bo'lgan kimsalarning ushbu nayranglariga nisbatan hushyor bo'lmasak, oqibati juda ham xatarli bo'lishi mumkin. Bunday ulkan yo'qotishga dunyo tan olgan ulamolardan marhum alloma Muhammad Said Ramazon Buti shahid bo'lishlarini misol qilishimiz mumkin. Xatarlardan yana biri kishilarning, xususan yoshlarning ruhiyatiga va axloqiga salbiy ta'sir. Ijtimoiy tarmoq orqali fikr bildirish va buning ortidan maqtov, layklarni qo'lga kiritishga urinish bugungi yoshlarni tobora o'z nomiga tortmoqda. Balolardan biriga aylandi. Buning salbiy tomoni shundaki, foydalanuvchi bunday maqtov layklarni yana va yana olishni istaydi va bundan rohatlanadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchisi va giyohvand moddalarni iste'mol qiluvchini mana shu bog'langanlik va rohatlanish hislari birlashtirib turadi. Alloh asrasin. Bu ham bir baloga aylandi. Ya'ni maqtov orqasidan birov maqtab qo'yishligi, gapirgan gapini yaxshi gapiribdi, zo'r bo'pti deyishligi odamlarni umrini behudaga sarflashiga sabab bo'lib qoldi. Inson tabiatida bor narsa maqtovni yaxshi ko'radi. Shu gapirgan gapimda odamlar maqtov qilib, falon insondagi odamni yoqibdi deb shuni orqasidan narsa yozadigan odamlar ham ko'payib ketib qoldi. Aslida bu musulmonlarni o'zaro munosabatlarni yaxshilanishiga, mayli fikr bildirish kerak, fikr bildirmasin demaymiz, lekin foyda bo'ladi, manfaat bo'ladigan, ana shu aloqalarni yaxshilanishiga sabab bo'ladigan fikrlarni bildirish kerak. Behuda fikrlar bilan o'zini ham birovlarni ham vaqtini olmasligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana shu yerda hozir mana ko'p xatarlarni eslab o'tdik. Bundan tashqari mana har xil xabarlarni tarqatish, Alloh asrasin, uni orqasidan bo'xtonga, bir tuhmatga sabab bo'lib qolishlikdan saqlanishimiz kerak. Shu bilan birgalikda bu narsalarni javobi borligi, ya'ni yozilgan, bildirilgan fikrlar, aytilgan fikrlar, uni qo'llab-quvvatlashlik avvalambor bu gunoh ishlar bo'ladi. Albatta bu haqida har bir inson so'raladi. Oxiratdagi mas'uliyatini avvalambor sezish kerak. Undan tashqari bu narsa qonun tarafidan ham jazoga tortilish mumkinligini esdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Bugungi ma'ruzamizda yana bir masalamiz bor. Bu fiqhiy masala bo'lib, takbiri tahrimada qo'lni ko'tarishning kayfiyatini bayoni haqida.
Namozga kirishda qo'llarni quloq barobarigacha ko'tarilib, qo'lning bosh barmog'i quloqning yumshoqligiga tekkiziladi va takbiri tahrima, Allohu akbar lafzini aytib namozga kiriladi. Qo'llar ko'tarilganda kafning ichki tomoni qiblaga qaratiladi. Barmoqlar bir oz ochilgan holatda bo'ladi. Namozga kirishda qo'llarni quloq barobarigacha ko'tarilishi haqida bir qancha sahih hadislar kelgan bo'lib, ularning birida imomi Hokim, imomi Doraqutni Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi: "Kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam iza iftataha as-salata kabbara thumma rafa'a yadayhi hatta yuhazi ibhamayhi uzunay." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozga kirishda takbir aytib, ikki bosh barmoqlarini quloqlari barobariga ko'tarar edilar. Ulamolarimiz hadisda kelgan qo'lni quloq barobariga ko'tarishdan maqsad uni quloqqa tekkazishdir. Chunki quloqning yumshog'iga qo'l tegishi qo'lning quloq barobariga ko'tarilganligining aniq belgisidir deganlar. Bu haqda Al-Bahrur Ra'iq Sharhu Kanzut Taqoiq kitobida quyidagilar aytilgan: "Wal muradu bil muhaza an yamassa ibhamayhi shahmatay uzunay liyatayaqqana bi muhazati yadayhi bi uzunay." Hadisdagi tenglashishdan maqsad ikki qo'lni quloqlarga tenglashganiga ishonch hosil qilish uchun ikki bosh barmoqni quloqning yumshoq joyiga tekkiziladi. Shuningdek, Hanafiy mazhabimizga ko'ra namozda turgan kishi qo'llarini bir-biriga bog'lab kindik ostiga qo'yadi. Bu haqda bir qancha rivoyatlar mavjud bo'lib, quyida ulardan ba'zilarini keltiramiz. Anwa'il ibn Hujrin radiyallohu anhu qol: "Ra'aytu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam wada'a yaminahu ala shimalihi fi as-salati tahta as-surra." Voyl ibn Hujr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning namozda o'ng qo'llarini chap qo'llarini ustiga, kindik ostiga qo'yganlarini ko'rdim." Bu rivoyatni imomi Ibn Abu Shayba rivoyat qilgan ekanlar. I'lo sunan kitobida bu hadisning roviylari ishonchli deyilgan ekan. Yana bir rivoyatda shunday keladi: "Qala Abu Hurayra radhiyallohu anhu akhzul akuffi anil akuffi fi ssalati tahta as-surra." Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar: "Namozda kafning ustiga kafni qo'yib, kindik ostida ushlanadi." Namozda qo'lni kindik ostiga qo'yish haqida barcha fiqhiy kitoblarimizda ma'lumotlar mavjud. Jumladan Muxtasar Luqoy kitobida shunday deyilgan: Yada'u yaminahu ala shimalihi tahta surra tahta surratihi. Namoz o'quvchi o'ng qo'lini chap qo'lining ustiga qilib, kindigi ostiga qo'yadi. Xulosa qilib aytiladigan bo'lsa, yani bugungi fiqhiy masalamizda namozga kirishda takbiri tahrima aytiladi va unda qo'llar quloqlar barobariga ko'tarilib, ikki bosh barmoqni quloqning yumshoq joyiga tekkiziladi. So'ngra erkaklar qo'llarini kindik ostiga bog'laydilar. Hanafiy mazhabimiz mujtahidlari yuqoridagi hadislarga asoslanib, ushbu ko'rinish sunnat ekanligi, ya'ni qo'lni kindik ostida bog'lash, quloq qanda qo'lni quloq barobariga ko'tarish sunnat ekanligini ta'kidlaganlar. Undan tashqari mana shunday, ya'ni qo'lni kindik ostiga qo'yib turishlik erkaklarda ta'zim va xushuvga yaqinroqdir deyilgan ekan. Alloh taolo bu suhbatimizni hammamiz uchun manfaatli qilsin. Eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, shariatimiz ahkomlariga muvofiq hayot kechirmoqligimizni hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.